Yoshligingda boja bo'lamiz deb niyat qilgan ekansan, mana boja bo'ldi. Aka, ko'p gapirma, qaynotam chaqiryapti. Dadajonimiz deb qo'y. San bitta jentraga dadajon deysan. Men hayotda dadajon demayman. Ha, yurchi, bo'pti. Ha, o'g'lim, yaxshimisiz? E, dadajon, yaxshimisiz o'ziz? Sog'lik, ahvol zo'rmi? So'rash. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'liklaringiz yaxshimi? Anaqa bilan yaxshimi o'zlaringiz? Ha, yaxshi, hammasi yaxshi. Dadajon deb qo'y, qiynalib ketding. Bo'ynimga qilich kelsa ham dadajon demayman. Shunaqa oltindan qilish keladi, dadajon deganini bilmay qolasan. Ha, dadajon chaqirib ko'rib o'tiramiz. Keling, futbol ko'ramiz, futbol. Bu kuyovam o'jar chiqdi-yu. Bolalarim, yuringlar, bir joyga o'tib kelamiz. Hop, o'g'illarim, bu Yakkasaroy Sarmatina joylashgan yangi qurilgan uylardan. 4 xona. Yuringlar, ko'rsataman. Bu детский. Aynan sizlarga mos xona. Yana bitta детский. Faqat bu женский, turinglar. Bu спальный. Dushi ham bor. Холодильник, духовка, idish yuvadigan mashina, gaz plita, xullas hamma sharoit bor, kuyov. Xo'p, nima demoqchisiz? Siz Shu uy sotuvda ekan, o'g'lim. Shuni sizga olib bermoqchiman. Dadajon! Dada deyapti. It's the motherfucking D-O Double G. Snoop Dogg.